Assalomu alaykum, qadrli bog'bonlar, dehqonlar, kanal kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 26-aprel, ushbu video Tojikiston Rega shahrida olinyapti. Ko'plab obunachilarning savollariga javob bo'ladigan video tayyorlashga harakat qildim. Payvand qilish masalasi bo'yicha, yana bir-ikkita masalalar bo'yicha qo'ldan kelgancha javob beramiz. Kamchiligi bo'lsa, yana so'rasalaring, xudo xohlasa harakat qilamiz javob berishlikka. Aqlimiz yetmasa o'zimizdan tajribali dehqonlardan so'rab, sizlarga javob berishlikka harakat qilamiz. Va videoni to'liq oxirgacha tomosha qiling, chunki ko'pchilik videoni to'liq tomosha qilmasdan video ichidagi ma'lumotlar bor ma'lumotlarni savol berishyapti. O'shaning uchun hozir sizlarga mana hozir bu 2-yillik 2-yil bo'lgan uzumlar. Biz bunga payvand qilyapmiz. Payvand qilishdagi savollarga o'tsak, hozirgi kunda payvand qilish uchun maxsus asbob-uskunalar chiqyapti. Shundan foydalansak bo'ladimi degan savollar bor. Biz foydalanadigan narsamiz oddiy mana shu lezva va oddiy shakar salafandan foydalanamiz. Balkim hozirgi chiqayotgan apparatlar, asbob-uskunalar sizga payvand navdalarni kesib beradi xolos. Kesib berganda ham juda masofasi kam, qisqa kesadi 1 santimetr. Biz 2 santimetr yoki 3 santimetrgacha kesib qo'lda payvand qilsangiz, o'zingizga qo'lda chiqqanini baribir boshqacha bo'ladi. Undan ham foydalanayotganlar bilar, lekin qulayi mana shu oson. Keyin payvand qilishda bir-ikkita masalalar bo'lgan edi, uni aytib o'tmagandik. Hozir mana bu payvand qilish kelgan, qarang. Payvand qilinayotganda e'tibor berish kerakki, sochi mana shunga payvand qilmoqchi bo'lsak biz. Mana shu daraxtga payvand qilmoqchi bo'lsak. Qanaydi? Mana bu novdani ko'rsating, qarang. Shu novdani yorganingizda, payvand qilinadigan novdani yorganingizda. Mana. Ko'rdingiz, mana ichi oqarib qolgan. Mana o'rtasi oqarib qolgan paxta bo'lib, suvi kam. Deyarli yo'q. Mana buni ham ko'rsatishimiz mumkin. Mana bunda. Mana ko'rdingiz? Novdani, yashil novdani o'rtasi oqarib qolgan paxta bo'lib, bularda suv yo'q. Payvand qilsangiz, bu nam yetkazib bera olmaydi, payvand qotib qolishi mumkin. Mana shunday daraxtlarga, shunaqa bir yillik ko'chatlarga payvand qilmoqchi bo'lsangiz, agar tepa navdalar ana shunaqa oqarib paxta bo'lib qurib qolgan bo'lsa, siz tagidan chiqqan navdaga qilasiz. Tagidan chiqqani sal suvliroq bo'ladi. Biz shunga uladik. Keyin bu ba'zi navdagi uzumlar mana shunday. Shoxona, qora damski, qora pobeda, mana shu chilgi uzumlar asosan erta mana shunaqa o'rtasi oqarib qoladi. Husayni uzumlar qolgan navdagi uzumlar yaxshi payvand qilsa bo'laveradi. Yana so'rashgan savol bo'lganki, qaysi oygacha payvand qilsa bo'ladi? So'rashgan. Biz hamma joyda sharoitni, iqlimi har xil. Bizda sharoitda mana 12-apreldan boshladik shu yil payvand qilishdi. Ba'zi joylar issiqroq bo'lsa, balki baravaqroq boshlanadi. Ba'zi joylar salqinroq bo'lsa, kechroq boshlanadi. Bizda iyun oyigacha payvand qilsa bo'ladi. Iyun oyigacha, shu apreldan iyun oyida boshigacha payvand qilsa bo'laveradi. Keyinchalik mana novdalar qatib suv qochib qoladi. Qanday payvand qilinadi degan savollar ham bo'lishi mumkin. Sizlarga yana bir narsani aytib o'taman. Masalan, mana shu novdaga payvand qilmoqchi bo'lsak biz, mana shunga payvand qilmoqchi bo'lsak, bu agar qatib qolsa, katta daraxtmi, mayda daraxtmi, mana bu yashil novdamiz qatib qolsa agar, siz buni kesib tashlang. Bu hozircha bu o'ziga bo'ladi, mana shu qalin novdan o'ziga bo'ladi. Agar bu qatib qolgan bo'lsa, qarang, hozircha mana buni ichi suvliga, uni kesib ko'rsatay. Nariga ko'rsatganimiz ichi oq, mana bunaqa suvlik bo'lish kerak, mana qarang, ichida oqi yo'q. Mana shunaqa. Bunga hozir bo'ladi, agar vaqt o'tib keyinchalik siz payvand qilmoqchi bo'lsangiz, keyinchalik bu qatib qolgan bo'lsa, siz
siz mana bu bachkisiga mana bu qatti bo'lganidanki mana ko'proq o'sadi, qalinroq bo'ladi. Siz mana shunga payvand qilsangiz ham bo'ladi. Yon shoxi bachkisiga payvand qilsangiz ham bo'ladi. Bu yon shoxi bu qatgandan keyin ham bu suvlik bo'lib turadi. Keyinchalik agar mana hozir iyun oyigacha davom etadi payvand deyapmiz. Iyun oyilarida uji mana bular qatib qoladi. O'shanda yon shoxiga payvand qilsa bo'ladi. Keyin payvand uchun novdalarda mevalisidan olish kerakmi, mevasi yo'g'idan olish kerakmi degan savollarga uni farqi yo'q. U mevasiz novdadan olsangiz ham, mevali novdadan olsangiz ham, payvand qilganingizdan keyin u boshqatdan kurtak chiqarib boshqa narsa bo'ladi. O'sha payvand qilganingiz yana meva qiladi har qanday novdadan olsangiz ham. Barigini ko'rsatib qo'ying, o'sib ketganlar bo'lmaydi. Qaysi barig? O'shalar. Keyin avvalgi videoda ham tushuntirganimizdek, o'sha payvand qilish uchun olinadigan novdalarda mana shu novdalar payvandga yaramaydi. Mana barigi tagidagi bachkisi o'sib qolgan. Bizga mana bundaqa, mana bundaqalari bo'ladi. Mana barigi tagidagi kurtak. Bu ham sal kattalik qiladi, bundan yoshroq. Maydalarini olsangiz, iloji boricha yaxshi ko'karadi. Mana shunaqa gaplar, yana bir ikkita savollar bo'lgan ekan. 1 gektar bog'da ko'tarishiga qancha rasxod bo'ladi deb. Shu haqida hozir bitta video tayyorlaganmiz. Marhamat, tomosha qilishingiz mumkin. Kommentariyalardan birida bir kishi so'rabdi, 1 gektar yerga qancha rasxod qilib bo'ladi ko'tarilishiga, uzun bog' bo'lishiga qancha rasxod bo'ladi deb so'rabdi. Endi biz hozir mana shuncha rasxod qilsangiz bitadi deb aniq ayta olmaymiz, chunki narx navolar, materiallardir narx navolari kun sayin, yil sayin, oy sayin o'zgarib boradi. Shuning uchun mana sizga aytib o'tsam, 5 yil ilgari 1 gektar yerga obshi rasxod hammasi bo'lib 130 ming somon, 140 ming somonlar bilan bitgan edi. Hozirgi kunda o'sha 130 ming, 140 ming somonimiz o'zbek puliga 130-140 millionga to'g'ri keladi. 130 million so'm. Hozirgi kunda mana 200 ming somonga bitirsa bo'ladi deyishyapti. Balkim undan ham ko'proq ketar. Ya'ni 200 million. Bunga hamma endi har xil ko'taradi. Iloji boricha ekonom variantini qidirib, mana bizda ko'tarilish tartibini ko'rsatib o'tsa, mana hozir 1 yil ko'tarishni boshlandi. Bu uzun bog'da 1 yilda birdaniga ko'tarib qo'yishingiz shart emas. Mevaga 3 yilda kirsa, 3 yil davomida sekin-sekinlik bilan mablag'ga qarab, sharoitga qarab ko'tarsa bo'laveradi. 1 yiliga mana shu ikki boshi, misol uchun uzun yer bo'lsa, yerda u boshi bilan bu boshiga mana shunaqa qilib stoykalar qo'yib chiqiladi. Stoykalarning orasi 2,5 metr. Har 2,5 metrga mana bunday balandligi 270 balandlikda stoyka qilinadi. 15 ga 20 qilingan, pastinkalar ichida armaturi bor mana, tepasida chiqib turibdi. Ustiga 100 lik turbalar qo'yilgan. Bu pastinkalar tikka emas, sal yonboshroq qilib ko'miladi. 150 sm, 220 qoladi. Keyin har bitta stoykadan 16 lik, 18 lik armaturlarni svarka qilib 5 metr uzoqlikda chuqur qilinadi, shu yerga armaturni beton qilib ko'miladi. O'sha stoykalarni tortib turishlik uchun. Keyinchalik sim tortganingizda bu stoykalar nariqa ketib qolmasligi uchun mana shunday qilinadi. Keyin bu uzumlar eni 6 metrga ekilgan. 6 metrga, bundaqasi ham 6 metr. 1 yil mana shu stoykalarni qilsangiz ikki boshiga. Keyin har oraga 48 metrgami, 24 metrgami bittadan mayda mana bunaqa pastinkalardan qo'yib chiqiladi. Bu pastinkalarimiz buni hammasini qo'lda qilsa bo'ladi. Bu kichik pastinkalar, bularni ham ichida 4 rebrosim bor. Mana bunaqa. Mana
kichkin. Bu ham 275 balandligi 50 santimetr yerga ko'miladi. Keyin har 48 metrga yoki 24 metrga imkoningizga qarab qo'yib chiqib, bir rad sim tortib qo'ysangiz kifoya 1-yilga. 1-yilga shu ekkan ko'chatingiz simga baylab qo'yasiz, shu chiqishiga yordam berish uchun 1-yilga mana shu ishni qilasiz. 2-yilga, keyin mana shu oralarga, mana hozir uzoqdan oralari, yana orasiga bittadan yana pastinga qo'shib chiqasiz. Yana mana bu simni bir qator tortgan bo'lsangiz 1-yilga, 2-yilga endi bu uzum tepaga chiqadi, bir ikkita shoh qiladi. Shu shohlarni baylash uchun simlarni yoniga yana sim qo'shasiz. Har 40 santimetrga sim tortiladi uzunasiga. Har 40 santimetrga. Keyin yana 3-yilga polni mana shu mayda pastinkadan har 6 metrga bo'lib chiqadi. Har 6 metrga pastinga qo'yilib, yana to'liq qilib keyin sim tortasiz. Shu 3 yil davomida mana shu 1 gektar qancha yeringiz bo'lsa uzum bog'da tiklasa bo'laveradi. Mana shunaqa gaplar bizlarda. Yana savollar tug'ilsa yozib qoldirsangiz javob beramiz. Xudo xohlasa. Hammaga rahmat do'stlar, sizlarga uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar xudo xohlasa bu kanalda qo'yib boriladi. Yangi ko'rayotganlar podpisatsiya qilamiz. Video agar siz biror narsa o'rgangan bo'lsangiz like bosishni unutmaysiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.